Assalomu alaykum kimyo fanini o'rganuvchilar. Bugungi sizlar bilan ko'rib o'tadigan mavzumiz kimyoviy muvozanat. Tarozida muvozanat bo'ladi fizik. Demak, bugun kimyoviy muvozanat. Kimyoviy muvozanat qanday reaksiyalarga xos? Kimyoviy muvozanat qayta reaksiyalarga xos. Qaytmas, cho'kma tushuvchi, gaz chiquvchi, kondensatsiyalanuvchi moddalar hosil bo'lishi bilan boruvchi reaksiyalar qaytmas reaksiyalar edi. Bugungi mavzumiz qaytar, ya'ni chapga ham o'nga ham boruvchi reaksiyalarga xos. Kimyoviy muvozanat deganda nimani tushunasiz? Kimyoviy muvozanat deganda quyidagi narsani tushunish mumkin. Ekraningizda reaksiya keltirilgan. Reaksiyani amalga oshirish uchun olingan moddalarning miqdori, deylik, yig'indi misolida yozilyapti, 10 molni tashkil qiladi. Hosil bo'lgan moddalarning miqdori esa 0 mol. Vaqt o'tishi bilan dastlabki moddalarning miqdori 9 molga kamayadi 10 moldan. Hosil bo'luvchi moddalarning miqdori 1 molga ortadi. Demak, 1 mol hosil bo'ldi. Reaksiya ma'lum bir tezlik bilan o'ng tomonga ketyapti. Chapga esa tezligi deyarli yo'q. Vaqt o'tishi bilan dastlabki moddalarning mol yig'indisi 8 molga tushadi. Hosil bo'luvchilar esa 2 molga oshadi. Reaksiya o'nga ketyapti, chapga borishi biroz kuchaydi. Yana 7 molga kamayadi dastlabkilar, bular esa 3 mol. Reaksiya o'nga boryapti, chapga ham kuchaydi, chunki chapdagi moddalar ham borgan sayin konsentratsiyasi ortib boryapti. 6 bo'lganda 4, reaksiyalarning borish tezligi deyarli tenglashyapti. 5 molga kelganida hosil bo'luvchi moddalar ham 5 molni tashkil qiladi. Reaksiya ikkala tomonga boryapti. Minus 1 bo'lsa, plus 1. Plus dastlabki moddadan hosil bo'ldi buning sarflanishidan. Buning sarflanishidan esa bu hosil bo'ladi. Demak, o'z-o'zidan muvozanatga kelganda moddalarning konsentratsiyasi o'zgarmay 5-5 bo'lib qolishi mumkin. Bundan tashqari yana o'zgarishi ham mumkin. Yana reaksiya davom etadigan bo'lsak, 4, 6, 3, 7, 6, 4. Demak, reaksiya moddalarning konsentratsiyasi qanday o'zgardi? Kamaydi. Ortdi, kamaydi, ortdi, kamaydi, ortdi, kamaydi, ortdi va o'zgarmay qoladi. Xuddi shuningdek, ularning konsentratsiyasi vaqt o'tishi bilan ortdi, bir kamaydi, xullas muvozanatga kelib qoladi. Muvozanat holatida moddalarning konsentratsiyalari boringki 4 va 6 bo'lib yakun topishi mumkin. 5, 5 bo'lib yakun topishi mumkin muvozanat holatida barcha moddalarning mol yig'indisi. Bu reaksiyaga kirishuvchi moddalarning qanchalik o'nga boruvchi unumi yuqori yoki qanchalik chapga unumi pastligi bilan bog'liq. Dastlabki moddalarning konsentratsiyasi, hosil bo'lganlarning konsentratsiyasi muvozanat holatida qanchadan bo'ladi degan savolga turlicha bo'lishi mumkin. 8 ga 2 bo'lishi ham mumkin, 3 ga 7 bo'lishi ham mumkin. Bu miqdorlar jami miqdor o'nga nisbatan tushuntirilyapti. Yanada kimyoviy muvozanatni tushunishingiz uchun ushbu sistemaga e'tiboringizni qaratishni so'rayman. Kimyoviy muvozanatning paydo bo'lishini yana bir bor tushuntirib o'taman. Deylik, dastlabki moddalarning mol yig'indisi 10 molni tashkil qiladi. Vaqt o'tishi bilan moddalarning konsentratsiyasida quyidagi o'zgarish bo'ladi. Yana birozdan so'ng bu quyidagi yana o'zgardi. Demak, dastlabki moddalar sarflanyapti. Hosil bo'luvchining konsentratsiyasi 4 mol. 5 mol, 5 mol. Quyidagicha ortib boryapti. Yana o'zgarish bo'ldi. Endi reaksiya sekin orqaga qaytadi. Yana oldinga xuddi argimchoq kabi borib qaytib kelaveradi. Holda deylik, muvozanatga kelib Reaksiya e'tibor bergan bo'lsangiz qanday o'zgardi? Moddalarning konsentratsiyasi kamayib bordi. Ortdi, kamaydi, ortdi, kamaydi, ortdi, kamaydi-da 5 molda to'xtab qoldi. Bularning ham konsentratsiyasi ortdi, kamaydi, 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 kamaydi-da 5 molda to'xtab qoldi. Deylik, muvozanatimiz xuddi shu holatda to'xtadi. Reaksiyamizning muvozanati shu nuqtada to'xtadi deb tasavvur qilsak, demak, hozirgida reaksiya ikkala tomonga ham boryapti. Lekin moddalarning konsentratsiyasi 5 moldan o'zgarmayapti. Nega?
Chunki o'ngdagining chapga sarflanishi ham 1 molni tashkil qilsa, chapdagining o'nga sarflanishi ham 1 mol bo'lib turibdi. Ikkala tomonga deksa bir xilda davom etyapti. Moddalarning konsentratsiyasi mol yig'indisi 5 mol 5 moldan o'zgarmay qoladi. Muvozanatga kelganda albatta 5 mol 5 mol bo'ladimi yoki 4 mol 6 mol bo'lishi ham mumkinmi? 3 mol 7 mol bo'lar balkim. Bo'lishi mumkin. Bu reaksiyaga kirishuvchi moddalarning tabiatiga, haroratga, muvozanatga ta'sir etuvchi omillarga bog'liq. Muvozanatda hattoki 9 ga 11 holatda muvozanatga kelib, reaksiyadagi moddalarning konsentratsiyasi o'zgarmay qolishi ham mumkin. Kimyoviy muvozanatning qoidasi. To'g'ri va teskari reaksiya tezliklari tenglashganda kimyoviy muvozanat vujudga keladi. Demak, reaksiya avvalida bu tomonga reaksiya yaxshi bordi, keyin kamaydi, yana ham kamaydi, keyin o'zgarmay qoladi. Chapga boruvchi reaksiya deyarli avvalida bormaydi, keyin biroz kuchayadi, keyin yana kuchayadi, keyinchalik esa o'zgarmay qoladi. Ikkala tomonga boruvchi reaksiya tezligi nima bo'ldi? Tenglashdi. Shu nuqtada moddalarning konsentratsiyasi boringki 10 10 bo'lgan bo'lsa, keyinchalik 8 8 ni tashkil qiladi. Ular 2 2 molga yetadi. 0 bo'lsa dastlabkisi vaqt o'tishi bilan 6 6 4 4 ga yetadi. 5 5 mol bo'lganda bular ham 5 5 molni tashkil qiladi. Muvozanat qaror topdimi? Muvozanat qaror topgan bo'lishi ham mumkin, bo'lmagan bo'lishi ham mumkin. 4 4 6 bo'lganda muvozanat qaror topdimi? Qaror topgan bo'lishi ham mumkin, bo'lmagan bo'lishi ham mumkin. Muvozanat holatdagi moddalar konsentratsiyasi o'zgarmay qoladi, mollari o'zgarmay qoladi, lekin chapga, o'nga boruvchi reaksiyalarning tezligi tenglashadi. Mana shu holatdagi sistemaga kimyoviy muvozanat deyiladi yoki kimyoviy muvozanat vujudga keladi. Demak, kimyoviy muvozanat vujudga kelganda sistemada dastlabki moddalardan ham bo'ladi, o'nga sarflanib turgan bo'ladi. Nechidir mol, nechidir molni tashkil qiladi. O'ng tomondagi moddalardan ham bo'ladi, ulardan nechidir, nechidir, nechidir molni tashkil qiladi. Ikkala tomonga reaksiya tezligi bir xil sarflanish, hosil bo'lishga teng bo'ladi. Shu sababli o'zgarmay qoladi. Deylik, 1 mol kamaysa 1 mol ortadi, o'ngdan chapga ham 1 mol kamayib 1 mol ortadi. Konsentratsiya bu taqdirda o'zgarmay qoladi va kimyoviy muvozanat vujudga keladi. Kimyoviy muvozanatga qanday omillar ta'sir etadi? Moddalarning tabiati ta'sir etadi. Ya'ni moddaning tabiati. Reaksiyaga kirishuvchi moddalar A plus B hosil bo'layapti. C plus D reaksiyaga kirishuvchi moddalarning agregat holatiga A va B ning C D ni hosil qilish darajasiga, ya'ni reaksiya unumiga, reaksiya unumi boringki 90% bo'lsa, muvozanatda 1 1 9 9 ni tashkil qiladi. Reaksiyaning unumi 70% bo'lsa, dastlabki moddalar 30 yoki 3 3 moldan bo'lib 7 7 molni tashkil qiladi hosil qiluvchilar. Aksincha, reaksiya unumi 40% bo'lsa, dastlabki moddalar 60% dan bo'lib hosil bo'luvchilar 4 moldan bo'ladi agarda reaksiya unumi 40% bo'lganda. Buning barchasi ham muvozanat bo'laveradi. Moddalarning konsentratsiyasi 3 3 moldan bo'lib AB 6 molga, ya'ni reaksiyani bu tomonga yo'naltirish yoki u tomonga yo'naltirish qanday qilib kuchaytirish yoki susaytirish mumkin? Harorat yordamida ham o'zgartirish mumkin. Harorat orttirish orqali yo unga, harorat pasaytirish orqali reaksiyani chapga muvozanatini siljitish mumkin. Muvozanatni siljitish deganda 7 moldan deylik 4 molga, 4 moldan 5 molga o'zgartirish tushuniladi. A plus B, C plus D sistemaga konsentratsiyani o'zgartirish orqali, ya'ni sistemaga A moddadan yana qo'shimcha kiritish yoki sistemadan reaksiya bo'layotgan idishdan A moddani chiqarib tashlash konsentratsiyani kamaytirish, B moddadan qo'shish konsentratsiyani oshirish degani orqali muvozanatni, ya'ni reaksiyani chapga o'nga borishini
biroz siljitish mumkin. Sistemaga amoddani oshirganimizda reaksiya o'nga borishi yaxshilanadi. Ya'ni CD moddaning moli ortish tomonga siljiydi. A moddani kamaytirilsa, reaksiya chapga, muvozanatimiz chap tomonga siljiydi. Yana nima bog'liq ekan? Kimyoviy muvozanatga. Kimyoviy muvozanatga bosim bog'liq. Deylik, reaksiya kirishuvchi A modda 3 mol, B modda 2 mol dan reaksiyaga kirishib, C moddadan 2 mol, D moddadan 1 mol hosil bo'ladi. Agar gaz deb tasavvur qilsak, reaksiyadan keyin 3 mol gaz ko'rinyapti. Koeffitsiyentiga e'tibor qiling. Reaksiyadan oldin 5 mol. Demak, sistemaga bosimni oshirilganda qaysi tomonda gaz kam bo'lsa, o'sha tomonga muvozanat siljiydi. Demak, CD ortar ekan modda miqdori, ABniki kamayadi bosim ortilganda. Kimyoviy muvozanatga ta'sir etuvchi ushbu omillarni barchasini birma-bir ko'rib o'tamiz. Ungacha katalizator kimyoviy muvozanatga qanday ta'sir qiladi? Katalizator muvozanatga ta'sir etmaydi. Eslang, katalizator nima ta'sir qilishi mumkin? Reaksiya tezligini tezlashtirishi mumkin, muvozanatni tezlashtirmaydi. Hozirgina ko'rib o'tganimiz bizda muvozanatga kelish uchun 10 mol edi. 8, 6, 4, 2 molga A moddaning konsentratsiyasi kamayib bordi. Modda konsentratsiyasi kamayib borishi uchun nima ketadi? Vaqt ketadi. Katalizator mana shu vaqtni 10 moldan 2 molga kelguniga ketgan vaqt 10 minutni tashkil qilsa, katalizator qo'shilganda reaksiyaning muvozanati boringki 2 minutda muvozanatga kelib ulguradi. Demak, katalizator kimyoviy muvozanatga ta'sir etmas ekan, reaksiya erishuvchi muvozanatga kelishini vaqtini qisqartiradi, ya'ni tezlashtiradi. Aytganimizdek, endi har bir muvozanatga ta'sir etuvchi omilni ko'rib chiqing. Haroratning ta'siriga e'tibor qiling. Harorat qanday ta'sir qiladi? Ekraningizga keltirilgan ushbu reaksiyaning o'nga borishi davomida sistemadan issiqlik chiqishi ko'rinyapti. Demak, agarda ushbu reaksiya biror bir yopiq idishda amalga oshirilayotgan bo'lsa, idish devori qiziydi, sabab idish ichidan tashqariga energiya chiqishi kerak, issiqlik chiqishi kerak. Agar ushbu sistemani sovutsak, reaksiya o'ng tomonga, ya'ni karbonat angidridining konsentratsiyasi ortib boraveradi. Ushbu reaksiya borayotgan idishni sovutsak, is gazi bilan kislorodning konsentratsiyasi kamayib boradi. Karbonat angidridining konsentratsiyasi ortib boradi. Xo'sh, qanday ortib bo'ladi? Deylik, bularning moli 10 moldan bo'lsa, sovutganimizda 8, 9, 6, 8 ko'rinishda kamayib boraveradi. Karbonat angidridi esa 0, 2, 4 ortib boradi. Ushbu sistemani agarda isitsak, qanday o'zgarish bo'ladi? Demak, sistemadan issiqlik tashqariga chiqishga harakat qilyapti. Biz tashqaridan ichkariga issiqlik bersak, reaksiya chap tomonga siljiydi. Moddalarning konsentratsiyasi 5, 5, 5 moldan bo'lgan deb tasavvur qilsak, agarda sistemani isitsak, karbonat angidridining konsentratsiyasi 5 emas, 4 ga o'tadi, kamayishga harakat qiladi. Kislorodning konsentratsiyasi esa 5.5 bo'ladi, is gazi esa 6 molga o'zgaradi. Reaksiya qaysi tomonga o'zgarganday bo'ldi? Chap tomonga siljiganday bo'ldi. Chunki bularning konsentratsiyasi ortdi. Nimani tushundingiz? Issiqlik chiqishi bilan boradigan reaksiyani o'nga borganda issiqlik chiqishi bilan boradigan reaksiyani sovutsa o'nga siljiydi muvozanatimiz. Issiqlik chiqishi bilan borgan reaksiyani isitsa chapga siljir ekan. Issiqlik, hozirgi ma'lumotlar e'tibor bering, issiqlik chiqishi bilan boruvchi reaksiya uchun keltirildi. Demak, haroratni orttirish yoki sovutish orqali muvozanatni, moddalarning konsentratsiyasini o'nga oshirish, chapga kamaytirish yoki chapga oshirish, o'nga kamaytirish mumkin ekan. Kimyoviy muvozanatga yana ta'sir etuvchi omillardan biri konsentratsiya. Deylik, sistemada barcha moddalardan 4, 4, 4 moldan mavjud.
barcha moddalarimizdan 4 moldan bor deb tasavvur qilaylik. Ushbu sistemaga yana qo'shimcha biror bir modda qo'shamiz. Boringki, +4 moddalardan kiritildi sistemaga. Bunda qanday o'zgarish bo'ladi? Moddalarning konsentratsiyasi 8 mol bo'ldi. Dastlabki moddalarning konsentratsiyasi oshirilgani uchun muvozanat bu tomonga siljiydi. Endi moddalarning konsentratsiyasi 8 emas, 7 ga almashishga harakat qiladi. Moddalarning konsentratsiyasi 4 emas, 5 mol bo'lishiga harakat qiladi. Ya'ni muvozanat o'nga siljiy boshladi. Demak, qo'shilgan 4 mol muvozanatni o'nga siljitdi. Yana ham 4 molimiz mol deb qarasak, yana ham siljitishi mumkin 6 ni tashkil qilib. E'tibor bering, dastlabki 2 moddaning konsentratsiyasidan 4 mol qo'shimcha qilganimizda muvozanatda turgan 4 sistemadagi konsentratsiya 6 bo'lib yakun topdi. Avvalam 4 x 4 teng edi, endi ham 6 ko'paytmalar teng. Yana muvozanatga keldi. Sistemaga faqatgina bitta moddaning konsentratsiyasini oshirilganda ham xuddi shu narsa ro'y beradi. Sistemadan biror bir moddani chiqarib yuborilsa qanday bo'ladi? Endi sistemadan agar biror bir modda chiqarib yuborilsa qanday bo'lishini ko'rib o'tsak. Deylik, yana xuddi shu reaksiyaga nisbatan tushuntirib o'tamiz. Barcha moddalarning konsentratsiyasi muvozanat holatida 8 moldan bo'lsa, deylik, biror bir moddaning konsentratsiyasini kamaytirdik, ya'ni modda konsentratsiyasini o'zgartirdik. 8 moldan 1 molga, 7 molga kamaytirdik. Qanday o'zgarish bo'ladi? Demak, sistemadan qalay 4 nitratining konsentratsiyasini kamaytirdik. 8 mol edi, 1 molga tushirdik. Endi muvozanat qanday o'zgaradi? Reaksiyaning muvozanati chapga siljiydi. Moddaning konsentratsiyasi kamayganligi uchun hosil bo'lgan moddalardan sarflana boshlaydi. 7 mol qoldi, 1 mol sarflandi. 6 mol qoladi, yana 1 moldan sarflandi. E'tibor beryapsizmi? O'ng tomondagi moddalarning konsentratsiyasi nima bo'lib boryapti? Kamayib boryapti. Demak, chap tomonniki ortadi. 7 yo'q. 7 emas. 8 edi. 9 bo'ladi. 10 bo'ladi. 11 bo'ladi. 0 holatiga kelgan moddaning konsentratsiyasi esa 1, 2, 3 bo'lib ortib boradi. Sistemadan ushbu moddani chiqarib yuborganimizda qalay 4 nitratini qanday o'zgarish bo'ldi? Chapga bordi. Bularning konsentratsiyasi kamayib ketdi. Ushbu moddalarning konsentratsiyasi, e'tibor bering, ortdi va yangi muvozanatga harakat qildi. Deylik, yangi muvozanatga kelganda ushbu moddalarning konsentratsiyasi hammasi birgalikda boringki 11, 3, 5, 5 bo'lib yakun topish mumkin. Taxminan yangi muvozanatda shunday bo'lib yakun topadi. Kimyoviy muvozanatga yana nima ta'sir qiladi? Kimyoviy muvozanatga bosim yoki hajm ta'sir qiladi. Bu bosim yoki hajm, esda tuting, gaz moddalar ishtirokidagi reaksiyaga ta'sir etadi. Sistema idishda reaksiya tasvirlangan. Qandaydir idishda amiak hosil bo'lish reaksiyasi ketyapti. Reaksiyaning chap tomoniga e'tibor bersangiz, kirishuvchi moddalarning konsentratsiyasi, ya'ni moli juda katta. 4 mol. Hosil bo'luvchi modda 2 mol. Demak, kirishuvchi moddamiz 89.6 litr deyishimiz mumkin, hosil bo'luvchi esa 44.8 litr. Bosim oshirilsa gazlar kichrayadimi, kattaradimi? Bosim ortganda gazlar kichrayadi. Hajm kichraytirilganda ham kichrayadi. Idish kichraytirilsa gazlar ham kichrayishga majbur bo'ladi. Demak, ushbu ko'rib turgan reaksiyamizga bosim orttirilsa muvozanat o'nga siljiydi yoki hajm kichraytirilsa ham o'nga siljiydi. Sababiki qanchalik siqilsa gazlar,
gaz moddalar kam tomonga reaksiya kuchayib boradi. Muvozanatni, ushbu reaksiyaning muvozanatini chapga siljitish ham mumkinmi? Albatta. Bosimni kamaytirish orqali, demak, sistemaning bosimini tashqaridan berilayotgan bosimni kamaytirsak, minus bosim P yoki ushbu reaksiya bo'layotgan idish hajmini kengaytirsak, reaksiyamiz chap tomonga ketadi. Chunki idish kengayganda amyakning parchalanishi osonlashadi. Kimyoviy muvozanat konstantasi. Muvozanat konstantasi bu nima? Deylik, moddalarning konsentratsiyasi, dastlabki moddalarning konsentratsiyasi 4 mol 4 moldan bo'lgan. Vaqt o'tishi bilan yod hamda vodorodning konsentratsiyasi 2 mol 2 moldan sarflanganida 4 mol vodorod yodid hosil bo'ladi. Qancha vodorod qoladi? 2 mol vodorod qoladi, 2 mol yod qoladi. Demak, reaksiyaning muvozanat konstantasi bu nima? Muvozanatdagi konsentratsiyalarga e'tibor bering. Mana shu konsentratsiyalar muvozanatdagi konsentratsiyalar har bir moddaning. Muvozanat konstantasini topamiz. So'ngra bu nima ekanligini sizga aytib o'tamiz. Reaksiyaning muvozanat konstantasi ko'rib turgan reaksiyamizning quyidagicha topiladi. Muvozanatdagi turgan moddalarning konsentratsiyalari orqali teskari reaksiya tezligini vodorod yoditning kvadrati. Vodorod konsentratsiyasining birinchisi yod konsentratsiyasining birinchisi orqali hisoblanadi. Suratga 4 ning kvadrati ekan, demak 4 keldi. 2 ning birinchisi ko'paytirilgan 2 ning birinchisi. Nimani hisoblayapmiz? Teskari reaksiya tezligini to'g'ri reaksiya tezligiga bo'layapmiz, e'tibor bergan bo'lsangiz. 4 ning kvadrati 16. 2 ning kvadratlarini 2 ga ko'paytirsak 4 barobar 4 bo'ldi. Demak, ushbu reaksiyamizning muvozanat konstantasi teskari reaksiya tezligining to'g'ri reaksiya tezligiga nisbati muvozanat konstantasi deb ataladi. Muvozanat konstantasi nimani anglatadi? Muvozanat konstantasi reaksiyaning qanchalik o'ngga siljishini yoki chapga siljishini anglatadi. Muvozanat konstantasining 3 xil qiymati bor. Bu muvozanat konstantasining qiymati 1 dan katta bo'lgan qiymatlar 1 va muvozanat konstantasining 1 dan kichik bo'lgan, deylik 0.01 bo'lishi mumkin. Agar teskari reaksiya tezligining to'g'ri reaksiya tezligiga nisbati 1 bo'lsa, 1 bo'lsa, ya'ni muvozanat konstantasi 1 bo'lsa, bu ushbu reaksiyaning chapga va o'ngga borishi tengligini anglatadi. Ya'ni muvozanatda chap tomondagi moddalarning konsentratsiyasining ko'paytmasi o'ng tomondagining konsentratsiyasiga ko'paytmasiga teng bo'lishini anglatadi. Yana ham boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak, muvozanat konstantasining 1 bo'lishi bu reaksiya 50 ga 50. Agar tushungan bo'lsangiz ushbu so'zlarning ma'nosini, ya'ni reaksiyamizning muvozanati chapga ham o'ngga ham bir xilda boruvchi deb qabul qilishimiz mumkin. Agar muvozanat konstantasining qiymati 4 bo'lsa, bu reaksiya ko'proq o'ngga boruvchi reaksiya bo'lib, chapga kam boruvchi reaksiya hisoblanadi. Agar muvozanat konstantasining qiymati 0.1 bo'lsa, 1 dan kichik bo'ldi. Ushbu reaksiyaning unumi chap tomonga katta 80% misol uchun o'ng tomonga 20% degan ma'nolarni anglatadi. Shunday deb tushunishingiz mumkin. Demak, muvozanat konstantasi 0.1 degani chapga 80% unum, o'ngga 20%. Muvozanat konstantasi 4 degani o'ngga 80%, boringki balkim 70%, chapga 20% borishini anglatadi. Muvozanat konstantasi 1 degani chapga va o'ngga boruvchi reaksiya tezlik reaksiyaning unumi 50-50% ni anglatadi. Le Chatelier prinsipi. Bu nima? Muvozanatni kimyoviy muvozanatni Le Chatelier ismli olim o'rganib chiqib, kimyoviy muvozanatga qisqacha bitta ta'rif berib o'tgan. Shu ta'rifni keltirib o'tamiz. Muvozanatda turgan sistemaga, ya'ni
ekraningizga e'tibor bering. Muvozanatda turgan sistemaga biror bir ta'sir berilsa, bosim ortirilsa, hajm ortirilsa, bosim kamaytirilsa, temperatura oshirilsa, temperatura kamaytirilsa, hajm kamaytirilsa, konsentratsiya oshirilsa yoki konsentratsiya kamaytirilsa, A, B, C, D moddalarining, demak, turli xil ta'sirlar bo'lishi mumkin ekan. Muvozanatda turgan sistemaga biror bir ta'sir berilsa, shu sistema, ya'ni reaksiya berilgan ta'sirni kamaytiruvchi tomonga siljiydi. Ya'ni bosim oshirilsa o'ngga siljiydi, bosim kamaytirilsa chapga siljiydi. Chunki hajmga e'tibor bering, eslang. Muvozanatda turgan sistemaga biror bir ta'sir berilsa, sistema shu berilgan ta'sirni kamaytiruvchi tomonga siljiydi deb aytib o'tilgan. Ushbu aytilgan qonun bilan biz tushuntirgan qonunning qanchalik muvofiq kelishini o'ylab ko'ring. Darsligingizdan yana bir bor o'qib ko'ring. Onlayn darsimizda 2-3 marta qayta takrorlab ko'ring. Ma'nosini chaqishga harakat qiling. Kimyoviy muvozanatga bag'ishlangan ushbu darsimiz yakuniga yetdi. Keyingi darsimizda kimyoviy muvozanatni yana chuqurroq tushunmoqchi bo'lsangiz, kimyoviy muvozanat mavzuga oid masalalarimizni ishlashga harakat qiling. Mavzuni mukammalroq tushunishingiz uchun darslarimizni qayta ko'rish, ishlangan misol masallarni qayta ishlashni unutmang. E'tiborlaring uchun rahmat.